Alo. Assalomu alaykum. Ta'mirlash ishlari boshlanib ketdi. Mana maktab nimalari yaqinlashdi. Mana nima olishga asosan nima olmoqchisiz? Tabiatni muhofaza qilish, obodonlashtirish va ko'kalamlarda. Shuningdek, bizni O'zbekiston teleradio kanali yozatsasi. O'zbekiston teleradio kanali yozatsasi. Ishsizlar sonining ham ortishiga sabab bo'ldi. Çok ketdi zotchi. Qora kishmish, navli uzum. Nima demoqchi edi? Samandar, kayfiyatlaringiz qanday? Yaxshi, javob berdi. Samandar, bu sektor rahbaridan yordam so'raganmisiz? Sektor rahbari o'zimdan. Zeboxon oltin medal sohibi. Zeboxon, sizni ham tabriklaymiz. Rahmat, hozirda men Shahrizodaman. Terva roziyaman, jiyanim Komiljon. Kimdoki? To'xtaydi. Uchun yotirdi, boshqatdi. Mayli, mayli, qaytadan. Asal mahsulotlarini aka o'tib ketyapsiz. Hayotning mazmuni. Yeah, I was on the phone.